Assalomu alaykum barchaga. Bugun biz Stanford jamoasi bilan 18 mart kuni Samarqand Buxoro shahriga yo'l olmoqdamiz. Bu 2023 yildagi ilk team building hisoblanadi. Bizdan uzoqlashmang. Sayohatimiz davomida sizlar bilan qiziqarli voqealarni yoritib borishga harakat qilamiz. Samarqand shahri 2700 yillik yilligi 2007-yilda nishonlangan Amir Temur davlatining poytaxti hisoblangan Samarqandda me'moriy inshootlar nihoyatda boy hisoblanadi. Bulardan Registon ansambli, undan tashqari Amir Temur davrida qurilgan me'moriy inshootlar va birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov ziyoratgohlari mavjud. Biz Stanford jamoasi bilan birgalikda bu yerni ziyorat qilish uchun keldik. Bugün Samarqanddagi ikkinchi kun sayohatimizni davom ettiramiz. Bugun ziyorat qilib turgan ulug' insonlaringiz butun dunyo imomlarining imomi, hadis ilmining buyuk sultoni bo'lgan Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil Buxoriy bobomiz. Imom Buxoriy bobomizning asli ismlari Muhammad bo'lgan. Otalarining ismlari esa Xo'ja Ismoil bo'lgan. Al-Buxoriy bu taqalluflari, ya'ni Buxorolik degan ma'noni anglatadi. O'sha buzilib ketgan hadislardan Imom Al-Buxoriy bobomiz 600 mingdan ziyodini to'playdilar. O'shalarning ichidan ham eng ishonchli bo'lgan 7275 tasini Al-Jami As-Sahih kitobiga joylashtirganlar. Bu kitob Allohning kalom Qur'oni Karimdan keyingi ikkinchi muqaddas kitob deb tan olingan islom olami. Hozirgi tashrifimiz Samarqand City'de. Samarqand taassurotlari zo'r chutki, sayohatimizning 2-chi kuni davom etmoqda. Bugun hozir Samarqand City'da kayfiyatlar. Tog'arani yopolmaydi oda chola kampir avora. Tog'arani yopolmaydi oda chola kampir avora. Yormani kelmoqda, tashlab oqsa qadam. Agar menga boqmasa oda rosa qiladi alam. Agar menga boqmasa, doda rosa qiladi alam. Bizning Samarqanddagi sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi manzil esa Buxoro. Bugun sayohatimizning 3-chi kuni biz Buxorodamiz. Ziyoratgohlarda yurishni Alloh nasib qilsin. Ota-onalaringni ham joylar qo'ysin. Qilani kamolingni ko'rsin. Hamisha yaxshi kunlarda, yaxshi joylarda uchrashingni hammamizga nasib qilsin. Xudodan so'z. Azizlar, bugun mana ko'rib turibsiz, tashrifimiz Buxorodan boshlandi. Buxoroda asosan 7 yilga bo'lgan sayohat qilmoqchimiz. Aslida bütün dünya bütün 300'den artık türler mevcut iken bunlardan ilk kez en maşgulları Buxoro'da joylaşmak için.
Ребята, мы нигде не пропадем. У нас красивые девчат, их с собой всегда берем. У нас красивый минарет и голубые купола. У нас есть на что смотреть, где погулять и шуманет. Наш любимый Аль-Бухара, наш красивый Бахаутин. Хайли кеш, студент обучающий. Бизнес Самарканды көрген ва Бухараға болған саяхатымыз 90% жетті ва біздің жамоамыздағы хамма азолар білән өздерінің эмоцияларын біліп аламыз қазір. Well, I only speak English. To tell you the truth, it was a bit tiring. It was interesting and informative. Because it was especially interesting for me because it was the first time that I visited this kind of ancient cities like Samarkand and Bukhara. I liked it all. Было прекрасно. Очень масса впечатлений, очень даже интересно. Самарканда juda ko'p tarixiy inshootlar, undan tashqari Buxoroda juda ko'p o'sha me'moriy inshootlar bilan tanishdik va o'sha juda boy taassurotlarga ega bo'ldik. E'tiboringiz uchun tashakkur. Sharoit va ajoyib sarguzashtlarga juda ham boy bo'ldi. It was full of great impressions. Xullas, ajoyib. Men Buxoroga kelib, juda ko'p boy tarixni tanishdim, uyimizga ham juda ko'p sovg'alar, salomlar kelganini oldim. Men Buxoroga juda zo'r ming, juda yoqdi. Sefir jamoasi doim olg'a. Sefir jamoasiga ham juda katta rahmat shunaqa sayohatni tashkillashtirgandan. Bejod Bechirga alohida kattakon rahmat. Sayohatimiz ajoyib o'tdi, ko'tarinki ruhda bo'ldi. O'ylaymanki, barchaga yoqdi bu sayohatimiz. Va shu bilan birga hammaga rahmat aytaman, jamoadoshlarimizga va mana katta xonaxonlarimizga va eng asosiysi kamerasimiz Abduxaliga ham juda katta rahmat aytamiz. Biz uchun vaqtini ayamasdan kelib, shunchalik kadrlar yozib bergani uchun rahmat, tashakkur. Abduxalil eng zo'ri, o'z davrining eng zo'ri. Посмотришь на их взгляд, запугает весь отряд. Мы бухарские ребята, мы нигде не пропадем. Даже с минарета упадем, отряхнемся и пойдем. Мы бухарские ребята, мы нигде не пропадем. Даже с минарета упадем, отряхнемся и пойдем. Наш любимый Аль-Бухара, наш красивый Бахаутин. Приезжай, друг, и посмотри, даже если у тебя на среды. Наш любимый Аль-Бухара, наш красивый Бахаутин. Приезжай, друг, и посмотри, даже если у тебя на среды. Сефер Джамаустан, Бейзо Домлаге.